Fitnakor kimsalar fitnasin qo'ya, qay mahal sajdaga boshin qo'yishgan. Qurbon hayitini bayramim deya yahudiylar qachon qo'chqor so'yishgan. Laylatul Qadrda kirishib jiddiy tonggacha namozda bo'lgancha qoyim Ramazon keldi deb biror buddaviy ko'rmaganman aslo bo'lganin soyim. Guvoh bo'lmaganman nasroniy zoti Meroj kechasini kutganligiga. Yo Zulhijja oyi kelgan zahoti sahobalar yo'lin tutganligiga. Taajjubdadurman, hayronman g'oyat. Menga tushuntiring ey ahli fozil, Qur'onda bo'lganmi biron bir oyat qorbobo va qorqiz haqqinda nozil. Mening ham tanqidga qo'ygim kelar chek. Qiynagim kelmasdan mushfiq jonlarni. Umrim davomida ko'p uchratdim lek yangi yilni kutgan musulmonlarni. Javobin bilaman. Nozil bo'lmagan. Lek muslimlar solar o'zni azoba haq ko'ngliga bo'lgach ixlos to'lmagan tutqizar ekan haq taxtni kazoba. Men nima ham derdim obidgina qul. Kecha tug'ilgan u ertan ko'z yumar. Yangi yil kutmagan hech qachon rasul, archa bezatmagan hech qachon Umar. Sof savdo o'z mijozlariga Moskva, Peter va Toshkentda adresgacha dostavka xizmatini yo'lga qo'ydi. Endi zakazni uyingizgacha olib boramiz. Bizda barcha kasalliklarga davo bo'ladigan Alhadiya, ya'ni qora sedana tabletkasi eng arzon narxda. Gemoroyni, oq dog' va psoriazni 100% yo'qotadigan, soch va soqolni 2 oyda chiqaradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, 20 kunda 8 kg semirtiradigan yoki aksincha ozdiradigan mahsulotlar. Uylangan erkaklar bel quvvatini 2 soatgacha oshiradigan, ayollarni o'ziga jalb qiladigan feromon atirlar eng arzon narxda. Stavka adresgacha.